Selamünaleyküm. Bugünkü derste MIT App Inventor'da matematikaya ait formüller, malumatlar veriladigan yoki grafikler veriladigan dasturda yaratishda bir kısmını ko'rib chiqamiz. Bitta usulini, uni usullar ko'p bo'lishi mümkün, bitta soddaroq, oddiyroq usuli, mana shunday yondosh mümkün degan. Bundan ham qulayroqlari bo'lishi mümkün. Google Play'ga kirib shunday matematik formulalar deb yozdim. All math formulas deb mana bunday dastur chiqdi. Mana bu birinchi oynasi shekilli bu. Bir nechta tugmalar bor ekan. Mana aytaylik 6 ta tugma. Va keyingi oyna formulalarga o'tsa, mana formulani mavzu nomi, unga oid ma'lumot so'z bilan, formulalar yoki grafiklar xuddi shunday mana. Keyingi holatda yana tugmalar shunaqa. Imkoniyatlari bor ekan. Mana bu oxirgi rasmni qarasak ham shunaqa. Demak, App Inventor'ga o'tib yangi loyiha yaratamiz. Math formulas deb qo'ydik. OK tugmasini bosamiz. Hop, endi birdaniga telefonda ham ko'rib ketish uchun MIT AI2 Companion degan dastur bor bizda. Mana bu. MIT AI2 Companion degan mana shu dasturga kiraman va scan QR code deganni bosaman. Bitta Wi-Fi ga ulanganmi bo'lmasa, bitta Wi-Fi ga ulanmasa boshqacha so'raydi. Mana buni bosib kiraman. Mana. QR kod skaner qilsam, bu menga telefonimda ochib berish kerak shuni. Mana telefonimda ochib berdi. Hozir hech narsa yo'q. Eng tepada screen 1 degan yozuv turibdi. Keling, shu screen 1 ni men o'zgartirib, formulalar deb qo'yaman. Formulalar. Mana formulalar bo'lib o'zgardi. Endi buni ichiga joylaydigan nimalar? Buttonda men joylashim kerak. Mana joylasam eng tepada chap tomonda chiqib qoldi. Mana bunga yopishib. Endi shuni o'zgartirish uchun o'rtaga chiqsin mana shu tugma menga. Screen 1 degan mana bu o'ng tomondan bitta bosaman. Bosdim va bu yerdan align horizontal deganidan centerni, align vertical degandan ham centerni tanlab qo'yaman. Va mana menga o'rtaga o'tdi mana shu tugma. Endi bu tugmada narigi dasturga o'xshatish uchun mana bu dasturga o'xshatish uchun ustiga rasm yuklash kerak buni yoki so'z yozish kerak. Rasm yükleyemiz. Upload file. Ben bir tane rasm internetten tapıp koydum. Icon grafted. Bana bunda rasm. Şimdi bu rasm sığmaya kaldı. Ben bunu widthini 100 piksel. Kengliğini. Height'ini 100 piksel kıladigen bu sam. Bu kvadrat görünüşe gelip düğmeye okşaydı. Ve içindeki yazılımı bana text uçurup taşıyım. Şimdi bana mende düğme hasıl buldu. Çıralı. Bunu bassa başka bölümüge, başka kısmıge ötüş geri. Bunun üstüne yeni bir de başka tugma koyuşumuz mümkün. Yani ikinci tugma. Bu ikinci tugma bizde aytaylik bu birincisi grafikler bo'lsa, keyingisi formulalar bo'ladi. Bunga rasm yuklamayman. Mana shu tugmani o'zini chiroyli qilishga ko'rsatamiz. Mana formulalar bo'ldi. Mana bunga o'xshamadi. Buni ham height bilan widthini 100 pikseldan qilib qo'yishimiz mümkün. 100 piksel, widthini ham 100 piksel desek, ikkalasi bir-biriga mos bo'lib qoladi yoki teng bo'lib qoladi mana. Ikkalasi bir-biriga o'xshadi mana. İki de tügme. Bana bunu yine rengini özgertip koyuşumuz mümkün. Aytaylik. Yaşıl kılıp. Bundan taşkarı bana şu tügmeni bana matını ortada dursun deyip durup de shape default. Bana rounded degen halatı var eken. Bundan taşkarı rectangular. Doğru tör bir şey oldu bana. Yok ki oval desek yine başka bana bunda görünüşleri var eken bana. Ana endi mana bu birinchi tugmani bosganda grafikler bölümüge, ikinci tugmani bosganda formulalar bölümüge o'tish kerak. Men grafikler ve formulalar uchun ikkita oyna yaratib olaman. Add screen deyman. Bu yerga screen 2 debdi. Bunday qoldirsak ham bo'ladi yoki grafikler deb qo'yishimiz ham mumkin. Grafikler. Demak bu grafikler degan oyna yaratiladi menda. Grafikler. Mana grafikler degan oyna. Grafikler degan oynada birinchi amal bilan men birinchi bitta tugma qo'yamanda bu tugmani yozuvini orqaga deb yozib qo'yaman. Orqaga. Orqaga deb yozib qo'ydim mana. Ya'ni oldingi oynaga qaytadi. Bu tugma o'rtada chiqishi uchun mana shu bu tugmani shu yerda tursa ham bo'ladigan o'zi ba'zi dasturlarda orqaga degani shu yerda bo'ladi. Xo'p. Endi bunga kodini yozib qo'yamiz. Blocks ga o'taman. Button 1 bosganda kontrol bo'limidan Open another screen. Screen name. Screen 1 deyman. Ya'ni uni bossam mana orqaga bosdim. Mana oldingi oynaga o'tdim. Designer. Mana bu birinchisi menda button 1. Shuni nomini o'zgartirishimiz ham mumkin edi. Button graphic deb qo'yaman. Graphic.
Button grafik. Demek button grafikte bassa grafiklerde ötüş gerek. Button grafikte. Click effect. Demek hadisası basken de degen. Open another screen. Endi bu screen one emas. Grafiklerde ötüşsün. Bana bunu bastım. Bana grafiklerde ötüşsün. Orka yana bastım. Bunu kaydettim yani. Ve ana endi bu yerde yana bitti düğmemiz vardı. Button to. Bunu yana bitti oyunu yaratemem. Formulalar. Formulalar. Bitti narsani e'tiborga olishimiz kerak. Mana shunday oyna yaratish. Jami 10 ta oyna bo'lishi mumkin. Hozir bizda mana bu bilan 3 ta oyna bo'ldi. Bitta oyna o'zi beradi bosh oyna dastur. Biz undan tashqari 9 ta. Jami 10 ta bo'lishi mumkin. Undan ortmaydi App Inventor'da. Formulalar degan. Bunda ham demak birinchi amal bilan mana bu yerga tugma joylashtiramiz. Buni ham orqaga deb qo'yamiz. Orqaga. Demak bosh oynaga, birinchi oynaga o'tish kerak shu tugmani bosganda. Kontroldan yana xuddi shunday open screen another screen demak mana bossam bu tugma ham ishlayapti orqaga qaytdi. Endi bu yerda mana bu ikkinchi formulalar degan button 2 deb qo'yibdi. Buni ham o'zgartirib qo'yaman. Nariglarda ham o'zgartirsak bo'ladi. Button formula. Bar. Formulalar deb qo'ydim. Endi shu formulalarni bossa formulalar oynasiga o'tish kerak menda. Kontrol bo'limidan Open another screen. Screen name deb turib mana bu yerda formulalar deb qo'yaman. Endi buni bossam, mana formulalarga o'tdi. Orqaga qaytaman. Buni bossam, grafiklarga o'tdi. Orqaga qaytaman. Formulalar oynasini to'ldirishni ko'rsa yetadi. Grafiklarni ham xuddi shunday to'ldirish mumkin. Designer qismiga o'taman. Birinchi navbatda menda formulalarni hozirda ko'rsatadigan qismimizda. Formulalarni matematikadagi kabi chiroyli yoza olmaymiz. Bu yerda rasm qilib joylashimiz maqsadga muvofiq bo'ladi formulalarni. Matnini gapli qismi bo'lsa, uni matn qilib yozsak bo'ladi. Buning uchun birinchi navbatda biz layout bo'limidan vertical scroll arrangement deganini joylab olishimiz kerak mana bu yerga. Mana vertical scroll arrangementni joyladim, lekin telefonda ko'rinmaydi bu. Endi buni widthini, ya'ni kengligini fill parent qilaman. To'lig'icha egallasin deyman. Xo'p, buni ichiga endi men label joylashtiraman bitta. Label telefonimda ham ko'rinadi. Label'da mana joylashtirdim. Text for label 1. Buni aytaylik formulalarda bir orta formulalar. Formula deb qo'ydim. Buni o'rtaga tekislashimiz mumkin bu matnni yoki chekkaga. Buni bitta usuli buni widthini fill parent qilaman. Mana shu label'da va text alignment'dan center qilaman. O'lchamini kattaroq qilib qo'yishim mumkin. 24-inchi o'lchamda mana formula degan yozuv chiqdi. Endi keyin yana boshqa label joylayman. Un pastiga formulalarni men ko'rsatish uchun rasm joylayman. Yana keyingi mavzuga oidini joylash uchun label. Undan keyin rasm. Yana label. Rasm. Xuddi shunday joylab ketishi mumkin bo'ladi. Hozir telefonda e'tibor berganimdek labellar ko'rinyapti-da, rasmlar ko'rinmayapti. Mana bu labellarning o'rnida endi uzun formulalar bo'lsa. Bu qismda Pifagor teoremasiga oid formulalar beriladi. Enter tugmasini bossam mana bu sig'ibdi. Endi sig'may qolsa nima qilamiz? Mana beriladi. Virgul qo'yib, yana xuddi shuni qaytarib ko'chiraman o'ziga. Mana bu kompyuterdagi ekranda ko'rinmayapti, lekin telefondagida mana davomiga yetib pastdan ko'rinib turibdi, bir chiroyli chiqib turibdi. Rasm. Mana bu keyingilarda ham xuddi shunga o'xshagan ma'lumotlarni yozib, to'ldirib bugungi mavzu asosan bu dasturni yaralish ishini ko'rib chiqish bo'lgani uchun bu yerda aniq formula hammasini bir chekkadan yozib chiqqanim yo'q, taxminan internetdan olganimni yozib qo'yaman. Ma'lumotlarni ham xuddi shunday. Mana bunday holatda bo'ldi. Va telefonim ekranida e'tibor bersam, mana shu yozuvlar juda chekkadan chiqyapti chap tomoni. Buni to'g'irlashda bitta yo'li menda vertical scroll arrangement tanlaymanda, widthini fill parent qilmasak ekanman. Percentni aytaylik 95% deb beraman. 95%ini egalla deyman. 95%ini egallaydi va formulalar degan oynami horizontal tekislanishini center markazda deb qo'ysam, bu o'rtaga chiqadi. Ikkala tomondan 2.5% joyini bo'sh tashab ketadi. Bizga ko'rinmas, oq hoshiya bo'lib qoladi mana. Mana bunda ko'rinib turibdi. Endi mana bularga rasm joylayman. Picture'ga kiraman. Upload file, Weaver fayli. Rasmlarni ham bir qanchasini ko'chirib oldim. Unnamed. Okey. Joyladim. Mana endi
Mana bu ekranda, mana bu kompyuterdagi ekranda sig'mayapti, lekin telefondagida sig'ib turibdi. Shu kompyuterdagida ham sig'ib turish uchun keyinchalik barcha telefonda bir xil chiqish uchun iMage ga tahrirlayman, widthini fill parent qilib qo'yaman. Endi keyingi rasmda ham, lekin keyingi rasmda joylasam, telefonimga ulamagan bo'lsam, menga ko'rinmas ekan bu yerda. Nima qilaman? Shuning uchun mana bu birinchi iMage One'ni tanlayman da, visible deganini olib qo'yib turaman. Menga ko'rinmay tursin. İkinci iMage'ga o'taman. Picture'ga kiraman. Upload file, Weber file'a. Mana bu ikinci rasmda yükleyman. Bunda ham xuddi shu muammo. Mana endi bu kichikroq chiqdi. Endi buni ham Widths'ga kirib, Fill Parent qilib qo'yaman. OK tugmasini bosaman. Mana rasm telefonda kattalashdi. Mana bu kompyuterdagi telefon ekranda ko'rinmay qoldi. Yana visible qismini olib qo'yib beraman buni ham. Va 3-chi iMage'ga o'taman. Picture'ga kirib, unga yana boshqa bitta rasmni yukleyman. Unga boshqa rasmni yukleyman. OK tugmasini bosaman. Bu to'liq chiqqanga o'xshayapti. Endi buni ham widthini fill parent qilib qo'ysam, hamma telefonda bir xilda chiqishga hareket qiladi. Endi mana bu yuqoridagi rasmlarni ham visible'ni yoqib qo'yaman. Hammasini joylab oldim. Aytaylik dasturda qilib oldim. Mana kompyuterdagi telefon ekranda e'tibor bersam, birinchi mana bu mendagi demak, label 2 bilan image 1 ko'rinyapti. Xolos, qolgani ko'rinmayapti. Telefonda mana qolganlari ham ko'rinib turibdi. Endi mana vertical scroll arrangement tanlaganim uchun mana scroll qilish imkoniyati bor menda. Scroll qilish imkoniyatim bor. Scroll qilyapman mana. Orqaga tugmasini bossam, orqaga qaytadi. Formulalariga qilgan edim men buni. Endi orqaga. Grafiklarga ham xuddi shunday qilib qilish mumkin. Bu mana shu matematikaga oid ma'lumotnoma, yon daftarcha dasturini yaratishni bitta usuli.